erkin aka, bu yo'nalishdagi maqolalarni chiqishi hukumat til masalasida bir katta islohotni tayyorlayotganini dalolatimi yo'qmi deb so'ramoqchi edim. Yo'q, men bilganim yo'q. Kecha masalan davlatimizni rahbari diplomatlar bilan bo'lgan suhbatda til haqida gapirdi. Undan xabarim bor. Juda jiddiy qilib qo'y, xabaringiz bor. Buni biz oldindan bilganimiz yo'q albatta, chunki jurnal bilasiz 3 oy 4 oy oldin tayyorlanadi. Endi 28 yil bo'ldi-da bu adashmasam davlat tili haqidagi qonun qabul bo'lganiga. Bu endi hozir ko'pchilik bugungi yoshlar bilmaydi, bu osmondan tushganday, lekin biz o'sha davlat tili haqidagi qonunni qanchalik biz orzulaganmiz. Buning uchun mana maydonlarga chiqqanmiz. Haligi biz orqamizda nima bilan darra bilan chopgan. U paytda birov tasavvur qilolmas edi. Biz sizga 89-yillarda manzarasini gapiryapman. 88, 89 yillar. Turli partiyalarimiz. Biz ham endi biz edi ziyoli sifatida, biz shu til bilan ish ko'radigan odam sifatida biz orzu qilganmiz o'zbek tilini davlat tili bo'lishini. Chunki endi bizim nonimiz shu-da, shu-da endi u. Shuning uchun bu mana necha yil bo'lgan bo'lsa, biz buni hovurimiz bosilgan yo'q. Yo'q, davlat tiliga oid, umuman biz ona tilimizga oid birorta bir yaxshilik bo'lsa. Endi men sizdan bu savolni, sizga bu savolni berganimki, o'sha qandaydir bir katta bir islohotni hidi kelyaptimi, xabaringiz bormi deb so'raganim, mana prezident Mirziyoyev hokimiyat tepasiga kelgandan beri deyarli bir soha qolmadiki, u kishi o'zini e'tiborini qaratmasa. Lekin til, o'zbek tili hanuz ikkita yozuv orasida qolib ketayotganiga hali bir e'tibor qaratganga o'xshamayapti. Bu e'tiborsizlik alomatimi yoki o'sha katta islohot alomati bormi? Menimcha bor. Endi bilasiz, mana o'zingiz aytyapsizki, biror soha qolmadi deyapsiz. Men nazarimda qoldi. Shu qolgan sohalardan biri shu kechagi diplomatlar bilan bo'lgan suhbatda u bekorga u masala qo'zg'algan yo'q. Keyin hamma o'zi nima gapiryapti endi, prezident o'zi ham juda erkin o'zbekcha yaxshi gapiradi endi. Xalqona bir tilda erkin gapiradi. Keyin u talab qilganlari bekorga emas endi. Manimcha chamasi bir nima o'ylanyapti. Lekin menda konkret, masalan, men aniq sizga shunday bir informatsiya bor, menda deya olmayman. Bizning jurnaldagi bu anketa suhbatimiz bu narsalarga bog'langan emas. Jurnalda o'zi odatdagi hali tahririyat rejasi bilan bo'lgan narsa. Lekin kechagi o'sha diplomatlar bilan bo'lgan suhbatdagi tilga e'tibor, ona tilini masalan rutbasini ko'tarishga davlat miqyosida davlat rahbarini gapirganimiz bizni xursand qildi. Go'yo biz to'g'ri qilayotgan ekanmiz. Tilga e'tibor qilib, tilni mana shu masalani ko'tarib to'g'ri qilgan ekanmiz degan bir qanoat berdi bizga. Lekin islohot chamasi bu bo'lishi kerak. Iloji yo'q, chunki endi qachongacha bu arosat bo'lib yuramiz. Qonun chiqqaniga masalan davlat tili haqida qonun chiqqaniga 28-29 yil bo'lyapti. Lotin alifbosi haqidagiga ham 25 yilcha bo'lib qoldi. Chorak asrcha bo'lib qoldi, lekin na u yoqligimiz, na bu yoqligimiz. Chamasi bunga gal hali kelmadi. Shuni kechagi prezidentning gaplari shunga bir alomat bo'lsa kerak deb o'ylayman. Endi Erkin aka, yana bir savolda, agar shu islohot bo'lgudek bo'lsa va bu islohot siz boshqarayotgan jurnalda chiqqan maqolalardan ham ko'rinib turibdiki, juda keng qamrovli bo'lishi kerak. Hatto o'sha orfoepiyadan boshlab fonetika, o'zbek tilini fonetikasidan tortib bir isloh qilish kerak. Sizning nazaringizda birinchi navbatda nimalarga e'tibor berish kerak? Endi mana hozir men hozirgina men haligi professor Qozoqboy Yuldoshovni o'sha anketadagi suhbatlar bahonasida yozgan bir maqolasini o'qidim. Bu professor aytayaptiki, jonli til bilan deydi, yozma tilni yaqinlashtirish kerak deydi. Men nazarimda bunga 100% erishish iloji yo'q. Qanday gapirsak shunday yozishning iloji yo'q. Siz mana o'sha jahondagi eng ilg'or ingliz tili deysizmi, rus tili deysizmi? Albatta, gapirganda til uni har bir so'zni til o'zi elab, boshqacha bir yo'singa solib, o'ziga o'ng'ay bir yo'singa solib gapiradi. Bu yozuvdagidek bo'lmaydi, buning iloji yo'q.
dolzarb masala. Masalan, yozuvni bir qolipga keltirish menimcha eng birinchi vazifa bo'lsa kerak. Endi agar islohot qilinadigan. Undan agar shu fikrga qo'shilsangiz, shuni birinchi desangiz, ikkinchi qadam nima bo'lishi? Ikkinchi qadam men ha, men o'zim ko'nglimda bir nima bor, armonga o'xshab yurgan joyi bor. Adashmasam, o'sha davlat tili haqida qonunda 10-chi moddasimida. Endi hozir meni raqam esimda yo'q. U yerda bitta gap aytilgan. O'zbekcha familiyalarda, ism familiyalar degan tarixiy an'anaviy usulda yozish kerak deganga o'xshash bir pozitsiya bayon qilingan. Mana endi shuncha yil o'tibdi. Hali ham men Erkin Azamman. Bu haqda men ham yozdim, bir maqolacha yozganman. Ov yev yevna vich deb yozganman. Bir maqola yozganman. Lekin hali hamon biz o'sha birovlarni familiyasida yuribmiz. Bu ham mayli. O'sha zamonda yozilgan. Deylik, buni endi bilmayman qaysi millat vakili o'tirgan o'sha paytda pasport stolida. Familiyalarimiz nihoyatda buzib, sharmandalarcha buzib yozilgan. Mana hozir Xalq so'zi gazetamiz, bosh gazetamizni olib qaraysiz. Deputatlarimizni ham ism familiyasi to'g'ri emas. Katta arboblarimizni ham ism familiyasi to'g'ri emas. Men dab durustdan masalan misol keltirishim qiyinroq, Taxta Xo'jayev deb yozadi-da masalan. Bu o'zi To'xta Xo'jayev degani. Taxta Xo'jayev deb yozadi. Ammo buni qaysi birini aytasiz? Juda ko'p o'zi familiyasi to'g'ri yozilgan pasport juda kamdan kam. Men buni bir agar shunday bir imkon bo'lganda men rahbarimizga ham bir aytish niyatim bor edi. Buni albatta o'sha odamlar xohlamaydi. Meni familiyam Taxta Xo'jayev bo'lib yursin demasa kerak. Buni tuzatish qiyin. Pasport stolga borsangiz aytadi, borib ZAGSdan qog'oz olib kel deydi. ZAGSga borasiz, u borib haligi o'sha zamondagi bir arxivni titkilash kerak deydi. Endi u mana nimasi ko'p, mashmashasi ko'p. Shuning uchun hamma shu siyosiy iroda kerak shekilli-da. Bu masala. Buni endi men nazarimda shu yuqoridan bittagina farmoyish bilan bo'ladigan narsa. Bitta farmoyish bilan sizlar yengillashtirilsin. Endi bu ham inson huquqiga kiradi-da, endi bunday qaraganda. Inson o'zini familiyasini masalan to'g'ri yozilishini xohlaydi-da. Men o'zim masalan nimamni o'sha pasport olayotganda o'sha pasport bo'limidagilar bilan men tortishib qolganman. Lekin afsuski siz bu yerda tortishyapsiz. Bu yerda turgan bir bizni ziyolimiz endi bo'ldi endi deb turibdi. Ona tili, davlat tili haqida qonun desa, qonuningizni qo'ying deydi. Afsus, shu darajada biz loqayd bo'lib qolganmiz. Qanday qilib otimiz masalan boshqa bo'la turib, masalan biz pasportda bir buzuq bir shaklni ko'tarib yuribmiz. Gazetalarimizni qarasangiz nihoyatda noto'g'ri-da, noto'g'ri haligi familiyalar. Botirovni hatto biz Botirov degan soddagina so'zni ham Botirov deb yozamiz. Buni men o'ylayman, aytganingizdek davlat miqyosida. Bu narsada haligi yuqoridan bitta farmoyish bilan bo'ladigan narsa aytish kerakki, shuni protseduras deymiz-ku endi, nima deymiz endi uda. Shuni bir soddalashtirish kerak. Bitta ariza bilan, masalan, men shu yurt fuqarosiman, o'zbekman, borib, hurmatli haligi pasport stolmi yo militsiyami, meni ismim faloncha, meni shunday ismimni mana shu o'zbek tilida to'g'ri qilib yozib berishingizni so'rayman deb bitta ariza bilan bu hal qilish kerak. Hal qiladigan masala bo'lsa. Odamlar meni bilishimcha yarim soat ichida otini o'zgartirib chiqyapti-ku. Bitta ariza bilan. Ismini, familiyasini. To'g'rimi yo'qmi? Chunki hammasi bu baribir kompyuterni haligi nimasida xotirasida bo'ladi. Biz endi o'sha anketalar to'ldirganda o'zgartirganmiz degan joyda o'zgartirganman. To'g'rilab yozdirganman deyish mumkin. Mana shu narsa meni sal o'ylantirib, tashvishlantirib yuradi. Keyin yana bir narsa. Marhamat. Agar shu til bilan bog'liq bo'lsa, hozir shu o'zi ko'pdan beri aytib kelaman, bir o'zbek tili haqida bir jamiyatmi, bir tashkilot kerak shekilli. Bir paytlar bo'lardi, atamaqom der edi, boshqa der edi. O'zini paytida ancha-muncha naf tekkan edi biz tilimizni taraqqiyotiga. Endi hozir shu sal unutildi. Bir ma'lum bir tashkilot kerak, bu bilan shug'ullanadigan bir tashkilot kerak. Gapingiz bo'ldimi, Erkin aka? Biz masalan yumshatish belgisi bilan tugaydigan oy nomlarini nechi martalab yumshatish belgisini olib tashladik, keyin yana qo'shdik, keyin yana oldik. Buni shu bir nazorat qilib bir qoida o'rnatadigan tashkilot albatta kerak. Siz so'rayapsiz menimcha. Marhamat qiling. Endi mana masalan adabiyot san'at gazetamiz bor. Pesa degan so'zni pesa deb yozadi. To'rtta harf qilib. Endi bu
Çin bu medyanda bunu. Hiç bu mesela piyasa diye bir yazış gerek. Değil de. İyi bilen yazış gerek. Çünkü o şey azayken yumuşatış belgesini orduya iyilik yazış gerek. Çünkü Rus dili de o şey yumuşatış belgesi kopuşça kıska iyini ifade edildi. Bana şimdi bir problemler var. İslah kıladigen iş köp. Var. Bu hakkında benim nazarımda ligi şu mazala pişip getirdi yaptı. Çünkü yedi cüde köpte hayatta bu halk hocalığından tartıp, madari, maişi, nüme geçen, bunu cüz saha köpeken bunu ama mazge mesela birden yatıp vardı mesela karatıp bulmaz iken. Şunun için ben öyleyemem ki çeki o şey diplomatlardan talep kılınken narsa o bir dizge aitilmadı. Şeması şu Özbek tila hakkıda, umman devlet tila hakkıda, şunsa bana bizi imlamız hakkıda, yazıl hakkıda, bir islahatlar, bu katta bir özgürlükler olsa gerek. Rahmet ederim.